Ma, oldin mana uni ye. Mana uni ye. Uvol bo'lmasin. Suv ber ukangga, nonni suvi qochgan. Botirib yesin. Ukam qotgan non yemaydi amma. Pul topyapti, davlat beryapti. Boylar ko'zi Shuncha pulimizni olib, yumshoq non olib bera olmaysizmi? Yuzli odamlari poylar izi. Yana bir marta qaytarchi gapingni. Shaytonlarga Nima deding? A? to'nkab o'zini Seni Amma. Tilingni uzib olaman. Deya Nima deyapsan? A? Qo'yvoring opamni. E, bor nariyoqqa. Tegmang ukamga. Yo Allohim. Tiling o'sdimi? Meni Menga sapchiydigan bo'lib qoldingmi hali? Ko'zimga lo'q qarashingni qara. Qaytar. Ha, onangga o'xshamay o'la. Kuni tavbasini Ukangni olib uydan chiqib ket. Sabr kosam to'ldi. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma ikkoving. Ikkovingni ham oyog'ingni sindirmasimdan chiqib ket. Chiqib ket dedim, qaqqayib qarab turmasdan. Oldimda siz zo'rsiz deya ortimdan tosh otgan odamlar, o'z nafsini ustun qo'yib meni arzon sotgan odamlar, oqibatga yuzim burib, omad ketsa zimdan kulib, yiqilsam gar g'iybat qilib, gunohlarga botgan odamlar, gunohlarga botgan odamlar, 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 meni arzon sotgan odamlar, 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 meni arzon sotgan odamlar. Sizlarga o'tkazgan zulmlarim meni ado qildi. Bolalarim, men bilan ketinglar, iltimos. Meni arzon sotgan odamlar, o'z nafsini Biz ketmaymiz. Ustun Qizim. qo'yib, meni arzon sotgan odamlar, oqibatga yuzim burib, omad ketsa zimdan kulib, yiqilsam gar g'iybat qilib, gunohlarga botgan odamlar, gunohlarga botgan odamlar.